Salam aleyküm əzizlər, kanalımızda xoş gördük. Mənə bugün tovuq qoşdudan piroq pişirəmiz. Bu piroqumuz üçün kərəkli masalalarını mənə hər doyum gedik, qıranda qorub durubsizlər. Mənə birinci növbətdə unumuz içigə razrıxlitil bilən tuzunu solub əraləşdirəmiz. İndi isə iləkçədən otqazəmiz. Mana qattiq sariyog'ni olib, unga bilab-bilab qirg'ichdan chiqaramiz. Mana chiqarib oldik, endi qo'limiz bilan yaxshilab aralashtiramiz. Mana aralashtirib oldik, endi o'rtasini ochib, smetana solinadi. Va yumshoqqina xamir qilinadi. Mana agar xamir qo'lga yopishadigan bo'lsa, oz-ozdan undan sepib, mushlashni davom ettiramiz. Asosiysi, un ko'payib ketmasligi kerak, bo'lmasa xamirimiz qattiq bo'lib qoladi. Mana xamirimiz yumshoqqina bo'lishi kerak. Mana tayyor bo'ldi, endi uni tselofan paketga o'rab, 1 soatga muzlatgichga qo'yamiz. Xamirimiz tinguniga qadar ichidagi qiymasini tayyorlaymiz. Buning uchun bizga o'rtacha kattalikdagi kartoshka, piyoz va tovuq go'shti kerak bo'ladi. Hammasini mayda qilib to'g'raymiz. Kartoshka bilan go'shtni somoncha shaklida to'g'rab oldim. Piyozni esa mayda qilib to'g'radim. Yana bizga har xil ziravorlar va tabga ko'ra tuz, murch kerak bo'ladi. Mana masalalarimizni chuqurroq idishga solib, ustidan har xil ziravorlar, tabga ko'ra tuz, murch solib olamiz. Tovuq go'shti quruqroq bo'ladi, shuning uchun o'simlik yog'idan ham quyib yuboramiz. Mana endi hamma masalalar yaxshilab aralashtiriladi. Mana qiymamiz tayyor bo'ldi. Endi xamirni muzlatgichdan olib, 2 bo'lakka bo'lib olamiz. Biri kattaroq, biri esa kichikroq bo'lishi kerak. Birinchi kattaroq zuvalamizni yoyib olamiz. Mana taxminan 1 sm qalinlikda yoyib olamiz. Endi esa gaz listiga olib, ustiga qiymani solamiz. Qiymalarni sovoldik, endi ikkinchi kichikroq xamirimizni yoyib olamiz. Yoyilgan xamirni qiyma ustiga qo'yib, chetlarini yaxshilab yopishtirib chiqamiz. Pirogimizning o'rtasi shib qolmasligi uchun sanchqi yoki cho'p yordamida teshikcha ochib olamiz. Havo kirib turishi uchun. Mana endi ustidan tuxum sarig'i surtiladi. Va bu pirogimizni 180 daraja issiqlikda 45-50 daqiqa pishiramiz. Albatta o'zlaring duxovkalaringa qarisizlar. Mana azizlar, tovuq go'shtidan pirogimiz ham pishdi, endi sovutishga qo'yamiz. Pirogimiz sovigach, mana kesib, ichlarini ham sizlarga ko'rsataman. Bu pirogimizning xamiri og'izda eriydigan, juda ham yumshoqqina ajoyib bo'ladi. Mana azizlar, bugungi videomiz nihoyasiga yetdi. Yoqqan bo'lsa like bosishni unutmanglar. Keyingi videolarda sizlar bilan yana ko'rishguncha xayr sog' bo'linglar.